Assalomu alaykum, Prime Media jamoasini kuzatuvchilari. Mana hozir Jahongir Namozov, Murodjon shogirdim, mana Shahzodbek, mana Dostonbek. Mana hozir klip почти tayyor bo'ldi hisob. Ozgina joyi qoldi. Hop, qanday? Klipdan ko'ngil to'ldimi? Aka, buyon siz bilasiz, xudo xohlasa, zo'r klip. Xudo xohlasa, съёмка jarayonlaridan ham ko'ngil to'ldi. Yaxshi, Prime Mediani nima deya olasiz? Fikringiz? Barcha yosh xonandalarimizni taklif qilamiz. Ijodiga ko'z tegmasin. Ну, kelsa, mana shu yerga qilib beramiz kliplarni. Zo'r, gap yo'q. Ustidan Nechta klip oldik siz bilan? To'rtta. Shu to'rtinchisi? Ha, to'rtinchisi, yana beshta, oltita qilmoqchimiz. Nasib qilsa, doimiy bo'ladi ishimiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Charchamasdan. Shahzodbek, sizdachi? Hammasi zo'r, aka. Bizda ikkita klip oldik, xudo xohlasa, natijasini xalq beradi. Xonandalarni barchaga taklif.